Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilar, siz surasida kanal tomosha qilyapsiz. Mana bugun bizlar Qashqadaryo Qamashi Tuqboy qishlog'idamiz. Onamizda mana 3 o'g'li va 1 qizi. Farzandlar nomidan kelyapmiz. Mana Baxt akamiz, Tuqboy akalari qizlariga 2 savol beramiz. Keng, yaqinroq keng. Assalomu alaykum. Videoga 2 onangizga tilak gapiringchi. Onam umri uzoq bo'lsin. Yuzlarga kirsin. Bolalar bizni ko'rsin, ota-onamni ko'rsatarsin. Rahmat. Aytdim. Hurmatli qishloqdoshlar, mana bu bizning nimamizning o'g'li ekan. Hozir yuzlarga kirib yursin-da. Sog'-salomat. To'g'ri, necha yoshga kirdingiz o'zingiz? 53ga kirdim. 53. Assalomu alaykum. Raisba. Ikki bolalar qarib yoshga yetsin. Umrlar ko'rsin, bolalar baxtli omon bo'lsin. Nevara chevaralarning baxtini ko'rib yursin. Boshqa nima ham deymiz? Egizdan onajonimiz tabriklaymiz. Rahmat. Nechinchi o'g'lisiz? 3-chi. Kenjami? Rahmat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, sizlar ham. Xudom bilan, Xudog'ayim xusha qarsin bolalarning baxtiga. Shularning rohatini ko'rsin, nevara chevaralarining. Rahmat, xola sizga ham. Assalomu alaykum, xola. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun akam namratda uyda katta to'y, katta tantana. Keldim Zumaga xonimning tug'ilgan kuni. Tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Yuzlarga kirib yursin, qo'shaqarsin. Nevaralaring, o'g'il qizlaring baxtini ko'rsin. Dunyomiz tinch, har doim to'ylar bo'lsin. Tug'ilgan kunlar bo'lsin. Sizlar ham yaxshi kelingizlar. Assalomu alaykum. Mana bugun oyijonim tug'ilgan kuni 100 yoshga kirdi. Men bunda yoshlarning ko'pini ko'rsangiz, tilakdoshi bo'lib qolaman. Bo'g'im bilan baxtli, saodatli bo'lib yashasin. Siz katta kelinmi, opa? Kattaroq kelinlari to'rtlab ketdi. Hammaga salom tilaymiz. Qo'shnilari. Bitta qo'shilsak. Baxtaga nima deymiz? Mana ota-onalarimiz hammasi sog' bo'lsin, musofirga kelmagan. Omad va studiyaga ham omad. Charchamanglar. Mana shunaqa xizmatlarni qilib charchamanglar. iPhone 10 bitta like deb qo'ying. Rahmat. Sadatning tug'ilgan kuni bo'layapti, 49 yoshi nishonlanyapti. Biz bunda yoshlarimiz ko'pini ko'rsin, ham sen mana qo'shaqari ulug' qizining huzurini ko'rsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Hurmatli tomoshabinlar, Baxt akamizdan chiroyli qo'shiqlar. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir, suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar tilaymas, menga dunyoning nuri yog'ar kerakmas. Tabriklaymiz, tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin.
gapirib gapirayni. Chiroyli gapiring. Xush qolmang, xush qolsin. Alloh qizining ko'zlarini ko'rsin, nasib qilsin. Yuzlarga kirib yuzlasin. Payg'ambar to'ylar qilsin, yubiley to'ylar qilsin, nasib qilsin. Harun mağrab, onlarını eğlendirip, kelinlerini huzurunu kurtayım sana, kelinler salamlarını. Rahmat, oğlan hiç hoş gördünüz? Siz? Ben 25 yaşındım oğlan. Mağana. Şu kolamız bitti, koşumuzun bahtaki oyna biraz. Tamam, kettik ama, doğru aga. Bu devlet başındaki taş ki alemleri eylekledir bıraş her işledik yayın kırpıraş devlerinde uymasın anem balen didan bunlar bir dahi arzuları açtır semayı kolunda yalana baba yalla güzel güzel kolunda yalana baba yalla satıcılarla yazmal tutucularla yazmal satıcılarla yazmal tutucularla yazmal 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 her şey var her şey sende her şey sende güzel kolunda yalana baba yalla yazmal yazmal her şey var her şey sende her şey sende güzel güzel Baxtaga omad. Baxtaga. Tomoshabinlar mana. Tomoshabinlar bitta qo'shiq aytib bering tomoshabinlarga. Bu nimasini ushlaydi bu? Ana o'xshaydi. Ustaydi mana aslida. Yangi juma, yangi ekan. Tolay birma tavlaymiz. Yillar o'tsin. O'g'il qizlarning baxtini ko'rsin, saodatini ko'rsin. Akam narmurad mana qo'sha qarzi baxtli savdoda bo'lsin rizqlarga baraka xayr baraka arvasin nevarali sevarali bo'lsin uzoq umr bo'lsin mashinada kunlar doim ko'p bo'lsin asb uzoqdan keyin qo'sha qo'sha kelin hozir nevaralari bundan ham ko'payib baxtli savdoda yashayversin rahmat yaxshi kunlar shunday ko'p bo'lsin bunday tug'ilgan kunning ko'pini ko'rsin o'sha bilan ko'rsa farq qilmasin ko'rib faqat mana shu yaxshi kunlar ko'pini ko'rib yaxshi kunlar yursin degan o'ylayman.
Bugungi kunlari bilan tabriklaymiz, qo'shnimiz. Umri uzoq bo'lsin, bolalarining baxtiga, xolos oilasini baxtiga sog' bo'lsin. Nevaralarini huzurini, bolalarini huzurini ko'rsin. Har doim hamisha shunday bahor bo'lsin. Mana bu novda tashkillashtirgan o'g'illarimga barga rahmat, mushinlarimga, qardoshlarga, mamalarga barga rahmat. Qaynilarimga, ovsinlarimga. Musofirda yurgan o'g'lingiz kimdasiz? Shahzod jonga katta rahmat. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying qani. O'g'lingiz nomidan hammasi, qizlaringizni. Shahzod jon, alangalik salom, men xursandman alim. Xursandmisiz? Necha shogirdingiz? Nasibsa 50. 50 ha? Qazoq chaqib qo'yamiz xolaga. Rahmat. Hammaga nasib qilsin shunday o'g'illarni, onalarni tabriklash. Hammaga nasib qilsin. Saksan yetti yosh mana xolamiz. Umri uzoq bo'lsin. Shu yoshga kirayotganlar bo'lsa bitta laykni bosamiz. Tomoshabinlar. Tomoshabinlar, onalarni yo'qlashni unutmang. Hamma onalar omonatlar. Qaytar dunyo. Yo'qsa bitta like bosishni unutmaymiz. Hurmatli tomoshabinlar. Men tomosha qilayotganlarga hammasiga katta rahmat. Sizlarga doim xizmatda. Otamlarni yo'qlashni unutmang. Hurmatli tomoshabinlar, endi Baxt akamizdan, Baxt qamashdan. Qopizimiz bitta ona haqida. Uchta o'g'illarining nomida shu qo'shiq. Allohga sog' bo'lsin. Dunyo kezib dunyo topaydi. Shoq dilbar uloq chopaydi. Saroy qurib tomir yopaydi. Orasini unutgan emas. Pul istimi so'zguncha bo'ymas. Bulu buying minikiden pes Ey yalan dünya yalan edemez Tanesini ünetkenemez Taz karışke vaktini taşin Yılın payda bitti mi taşin Seni kırmak bir bağırı taşin Tanesini ünetkenemez Boğan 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 dedi Bolam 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 dedin ya Nima ko'rdim bolangdan ona Bir kun o'zini shoshdi Do'stlar bilan jam bo'ldim boshda Bir kun shoshdi Do'stlar bilan jam bo'ldim boshda Yeah.
tanış. Bekler bitsin arayışın alış. Ey yattan çıkıp köylüğünü alış. Sinan ötken biraz hey, dünya gidip dünya tepeydi. Şarkları barlar ulan sepeydi. Sarayı kırıp tamın yapaydı. Sinan ötken biraz. Sinan ötken biraz. Sinan ötken biraz. Ulan Rahmat, Rahmat Tomaş bilet, yoksa bir like boş durup ümitmeyimiz. Halim yaman demek, eda bulamam. Gülü Reyhan minik, canım Cahan minik. Sulu bar yemem demek, tamam bulamam. Ona canım alamam. Rahmat. Ne orası? Ama canımız ne orası? Kupalı yakalar bir tepti layıklı masamız. Ama tamış birler. Ama doğrudan gününü söylem. Davetliyme. Tamam. Sizga hammaga katta rahmat. O'g'illaringizga rahmat deng. O'g'limga, safarda yurgan o'g'limga, kiyovlarimga hammasi sog'salomat yursin. Xo'p, musofirda yurgan o'g'lingizga bitta duo bering. Onani tez o'tayganda duo bering. Bitta omin bering qani. Shahzodjon. Shahzodjon, sog'salomat yurgin. Ömring uzoq bo'lsin. Nasib bo'lsa yaxshi ishlab kel. Qaylada yursa Xudoyim o'zi qizingni pullab qo'ltiqlay bersin. Kuyovim ham sog'-salomat yursin, umrlar uzoq bo'lsin. Qaylada yursa hammasini Xudoy joning o'zi pullab qo'ltiqlay bersin. Tamam. Bari bular, umrlar uzoq bo'lsin, sog'-salomat yursin. Rahmat shuncha qilib tashkillashtirganga. Yoqdimi sizga surprizlar? Yoqdi. Rahmat sizga. Bitta qasam qilamiz ha. Izlarim izlab yurgan qadam bor. Baxtini ko'rolmagan qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yuraksaki armonlar. Nafasidan to'qiladi rayhonlar. Qalaversin yomonlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yetim bolar qaychusini ko'zlasa. Hey, shimat yog'ar yuzlaridan sizlasa. Ishvaylarim tilof bergir izlasa. Hey, men chunki otam bor. Deb ko'ksin kira bilsin va ey mehnatlarin rohatini ko'rsin da odamlarim yig'lamasin va men odam Yalla
Siz hammadan yaxshisiz. Hey, ey sevgin qabul bo'lmadi ey. Yaxshi bo'ling, yaxshi qiz. Ey kulgular soy bo'ling. Osmonlarda oy bo'ling. Ey voy yadi, voy bo'ling. Yaxshi bo'ling, yaxshi qiz. Ey ishdan sonib yaxshi ko'ring yaxshi biz mana ko'changlar ulda mana yurg'italim xabirdalim mana ko'changlar ulda mana yurg'italim xabirdalim yaman azizdan yer chiqib tilagini ko'tarib yaman azizdan yer chiqib tilagini ko'tarib olmani og'zi bilan yo'lida yaproq bilan olmani og'zi bilan yo'lida yaproq bilan Mani yorum qat yozadi kishke barmoq bilan Mani yorum qat yozadi kishke barmoq bilan Voy Zubayda, sochlari mayda mayda Voy voy Zubayda, sochlari mayda mayda Voh Zubayda, mayda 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 Voy voy Zubayda, sochlari mayda mayda Hurmat tomoshabinlar, mana to'g'ri turamiz ham yaxshi o'tdi. Tug' bo'l qishlog'imda. Ha. Xondoning gap yo'q, qutlimasin. 50 yosh muborak bo'lsin, xola. Rahmat. Bitta qishloq qilamiz. Rahmat. Avval batagan salom qiling. Sog' bo'ling. Ha, yaxshi narsa video. Hamsha nazim demakka to'g'ri bo'lmaydi.